Ada mana. Kelding. Yer chopasizmi? Yo'q, ovqat qilyapman. Ko'rmayapsanmi? Ha, senga ham suzaymi, ha? Yer chopasiz-ku. Ha, ko'rib turgan ekansan, mana shu hozir mana shu qo'yib yuboraymi? Yo'q, Ya, ko'rib turib shu bemalol savol beray. Ovqat qilyapsizmi ada? Yo'q, yer chopyapman. Gul ekmoqchiman hozir shu yerga. Ovqat qilyapsiz-ku. Ha, bilib turgan ekansan, nima so'rayapsan? Ovqat qilyapman, ha? Oxirgi payt yomon asabiy bo'lib qolgansiz-da. Bu kim asabiy bo'lib qoldi? Undan ko'ra o'ting yo'q, qarang. Ana, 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 ana. Masharipov, Shomurodov. Ha, ada bosh yuvgan kirib ketyapsizmi? Yo'q, bu shampunni nonni o'rtasiga qo'yib yeyman. Og'zim ko'pirib. Ha, buningiz Augo degan shampun-ku. Bosh yuviladi-yu bunda. Ha, bilarkansan-ku. Bosh yuvgani kirib ketyapman o'sha shampundan. Bunisi yumshatadi, yaltiratadi. Mana bu yog'li sochlar uchun. Mana bu qishish qazg'oqqa qarshi. Mana bu sochni mustahkamlaydi, konditsioner. Tushundingmi? E? A, konditsioner uyni sovutmaydimi ada? Yo'qol, yo'qol. Yo'q. Ada nima qilyapsiz? Gul teryapman, gul. Gul teryapmi? Qanaqa? Voy! Voy. Yo'q, yo'qol.